davriy sistema va davriy qonun 7 test quyidagi qaysi elektron konfiguratsiya s elementning element plus kationiga taalluqli bo'lishi mumkin demak element plus kationi o'zidan bitta elektronni chiqarib yuborgan demak kation bo'lish kerak Xo'p, bitta elektron chiqib ketgandan keyin bu s elementligi aytilyapti s element bo'lishi uchun oxirgi elektronni s Uh, demak orbitalda joylashgan bo'lishi kerak Xo'p, shundan kelib chiqib agar s orbitaldan elektron chiqib ketsa qanaqa holat uh, bo'lishini ko'ramiz tasavvur qilamiz n s, demek, s demak qaysidir qavatni s orbitali demak o'shanda ikkita elektron bo'lgan bo'lsa qanday bo'ladi bitta elektron chiqib ketsa agar plyusga ke, ko'rinishga o'tsa bu yerda n s ga o'tib qoladi demak n s bir bo'lishi mumkin bo'lgan javob bu yerda yo'q ns s bir bilan tugagan demak bu ns s bir bo'lgan o'zi va bu chiqib ketgandan keyin ns s nol ya'ni bunda s qavatchada elektron qolmagan demak bunda qanday ko'rinishda bo'ladi bitta ichki qavatda nima bo'lishi mumkinligini qaraymiz s dan oldin qaysi qavatcha kelishi mumkinligini qaraymiz demak hop bir s ikki demak ikki s ikki agar ikki s bo'lgan bu bo'lsa demak unda bir s kelishi kerak masalan ikki s bir bo'lgan bu bo'lsa tasavvur qilamiz mana shu n s bir ikki s bir bo'lgan bu bo'lsa bunda ikki dan bitta elektron chiqib ketgandan keyin bir s ikki qoladi bir s ikki degan javob bu yerda yo'q demak bu variant emas ho'p ikki s ikki ikki p olti undan keyin esa uch s bir bo'lgan bo'lishi mumkin ho'p uch s bir agar chiqib ketgandan keyin 2 p 2 yani s 2 ikki p 6 qolish kerak oxirda, ya'ni mana bu C variant qolish kerak Xo'p, lekin mana bu yerda 2 p bo'lib qololmaydi nima uchun chunki 2 p bo'lib qolishi uchun bitta elektron chiqib ketganda bu 1 s 2 2 s 2 2 p birdan bitta elektron chiqib ketsa 2 p 0 bo'lib qoladi bu p element bo'lib qoladi s element emas chunki oxirgi elektroni P da joylashgan bo'lib qoladi. o'sha uchun bu variant to'g'ri kelmaydi ikkis ikkia ham to'g'ri kelmaydi chunki ikkiasi ikkidan keyin nima keladi ikki p bir keladi bundan bitta elektron chiqib ketsa mana bu s ikkini o'zi qoladi ikki p besh ham bo'lmaydi nima uchun chunki ikki p oltidan bitta elektron chiqib ketsa ikki p besh bo'lib qoladi va elektron oxirgisi p da joylashishga to'g'ri kelib qolyapti s element deganga to'g'ri kelmayapti o'sha uchun faqat s javob to'g'ri bo'ladi